Voy, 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 do'stlar, yomon oyog'im og'rib ketdi. Nima? Hozir hammasini chopaman. Bittasi. Sen manoni chopmoqchi ediming? Bitta yuzingizni sasib tashlayman. Ah, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Aka. Ya, Azmat aka, bo'ldi. Voy, voy, bitta yarimtagina. Xo'p, yarimtagina jonim qoldi. O'chirmasangiz kerak. Xo'p. Do'stlar, bu yomon-ku, do'stlar. Eshikni qulflab qo'ying. Voy, ikkitagina jonim qoldi. Taq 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 taq. Taq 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 taq. Voy, mani ishga qabul qiling, vaqt urmang. Qarang, uyingizni tozalab chiqaman. Ha, bo'ldi. Xo'sh. Menga yaxshigina pul berasiz. Bitta nima bu? Ikkinchi raz bosilib ketdi. Ikkitagina jonim bor. Ikkita qoldi. Hammasini tozalab chiqaman, yaltirab tashlayman. Olganim yo'q, olganim yo'q. Ko'ring shu bo'lsangiz, ko'ring. Mas alo. Manoni o'zingni sassiq. Voy, voy, qochinglar. Men hozir tozalab chiqaveraman. Manoni men yemayman buni. Manoni Voy, men tozalayapman, qoching. Men tozalayapman. O'sha ovoz chiqsa bo'ldi. Yarimtagina jonim bor. Bo'ldi, tozalab bo'ldim. Pulimni bering. Pulimni bering. Hozir beraman. Ikkinchi qavat puling. Bo'ling. Bo'ling, oching pulimni. Men halol ishlab topgan pulimni bering. Nima? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 13ta yaxshi, rahmat. Do'stlar, buni qaranglar. Nima deysan? Eyvah. Yo'q, oga, ish haqimni maqtanyapman. Maqtanapti. Oga, ish haqimni maqtanyapman. Nima? Mana nima yo'qoling? Yo'qolmang. Yo'qolmang. Yo'qolmang uyimdan. Yo'qol. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'ldiraman. Bo'ldi. Do'stlar, men bu o'yinni o'ldiraman. Do'stlar, men bu o'yinni o'ldiraman hozir. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka. Qarang, yarashamiz. Agar sizlar menga tegmay, men ham sizga tegmayman. Tushundingizmi? Boyni o'ldiraman dedingmi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, aka. Asabiylashmang. Aka, bitta ursa yarimtagina joyingiz qolibdi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ber. Hech narsa olganim yo'q, mana. Qani qurus. Oltin olmos olibsan-ku. Hamma sendan kelsin. Yo'q, bering. Bermayman. Sen ham o'tgan safar hamma narsamni olib qo'yuvding. Ha, bering. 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 Ya, iltimos. Ya o'ldirma. Nima qotib qoldingiz? O'zing qotib qolding. Aka, bering. Narsamni. Va, bering deysiz. Manki. Bering. Qilichimni ham bering. Stol. Bering. Beryapman-ku. Hali sizni o'ldiraman, tushundingizmi? Hozir oltin olma. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Aka, oltin olmamni bering, buni halol pulga topganman. Bo'ldi aka, bo'ldi aka. Pulchimni oling. Xo'p, xo'p, bo'ldi, boshqa qaytarib. Do'stlar, nimaga bu bunaqa ya? Nimaga men o'zim mazza qilib yashayotgandim-ku bu uyda? Do'stlar, bu uyda men mazza qilib yashayotgandim-ku. Doktor, bir yo'qman. Nima u? Olmasin. Aytguncha, yani bu zombi kelib o'g'irlab ketgandi. Va sizga aytishingizdan chiqibdi. Qani? Hozir. Ko'rsatchi. Yasin sani qiyin bormi? Bormi? Nima? Yasin sani qiyin bormi? Yo'q. Do'stlar, bu luq ekan. Yo'q, qara siz boyib ketdingiz, malades. Boyib ketdingiz, aka. Bo'ldi, aka. Boring. Tinchgina yashang. Mana tinchgina yashang. Daraxt chopib olib, do'stlar, hozir. Do'stlar, do'stlar. Aya. Do'stlar. Hozir toza qilib. Voy, do'stlar, mani uryapti. Ke, voy, men boy bo'laman hali. San o'ldirib. Men boy bo'laman, boy. San hali boy bo'lib qoldingmi? Men mahallamga kelib. Men mahallamni yo'qol, boy. Bo'ldi, boy aka, men yashaydigan uyim yaxshi emas-ku. O'shanga mana shu yerda arenaga yashab tursam bo'ladimi xonani? Yo'q. Yo'q, ana. Mana sizga pulni beraman. Meni. Bir kun yasha, bir kun yashash. Yo'q, olganim yo'q. Bu o'zim boy. Boy. Boy berdingiz-ku. Oltin olmani oldim. Meni tashlab beryapman. Tashlab beryapman. Mana, qarang. Sizga pul 2 kun yashab turaman. Tushundingizmi? Mana boy bachchaman endi. O'ldirmasin. Bo'ldi, yashab. Meni qaytarib beraman, yashamaysan. Yo'q. Aka, hozir bunaqa chopib kelaman. Menga pul berasiz. Yo'q, chopma. Chopma kerak emasmi? Kerak emasmi? Ha. Nimaga? Olmosin. Ha. Nima? Kirolmayapman. Nima? Oltinimni o'g'irlabsan-ku. Ey bolakay, baqirmanglar. Nima kirding? Chiqding? Yo'q, qo'ydim. O'ldirma. Do'stlar. Oltinni o'g'irladim. Ting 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 pam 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 pam. Do'st, mana boyagi siz oltiningiz. Qani? Mana. Juda sevindim. Sen ko'proq o'g'irlagansan. Bo'ldi, boyagi. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Ey, sen ko'proq narsani o'g'irlabsan. Do'stlar, hozir ba'zi. Do'stlar, bu boy hozir mani ko'rsangni o'ldiradi, yashirinib oldim. Yo'q. Tashqari skaletlar yuribdi do'stlar. Tashqari skaletlar. Ko'rdi bu yomon. Do'stlar, avvalgi boy yaxshi edi. Yo'q, kimni ko'rdilar? Yarimtaga jonim bor do'stlar. Voy, chiqmayman, yarimtaga. Yo'q, mani yo'q. Yo'q, mani yo'q. Do'stlar, mana. Qaranglar. Ish qoldi. Xo'sh, do'stlar. Bu meni o'ldirgani ya. Xo'sh, ne do'stlar? Nima qilay? Hammaga xayr, hammaga omad do'stlar. Sizlar bilan Ultra Gaming bo'ldi. Bugun video tugadi. Afsuski boyni o'ldirganim yozib olinmabdi videoga. Boy alamiga chidamasdan chiqib ketdi va shuncha boylik menga qoldi do'stlar. Hamma xayr, hammaga omad. Sizlar bilan Ultra Gaming bo'ldi. Ishonmasanglar, puli uyini ko'rsatib chiqaman sizlarga hozir. Do'stlar, mana shuncha boylik menga qoldi. Mana qaranglar. Mana ovqatlar, boylik, yana bir xona bor do'stlar. Shu Chiq. Mana do'stlar. Ne? Do'stlar, endi esa bu uy manga qoldi. Qarang, lekin boy manga qaytaman deb aytdi. Qaytsa, baribir manga kichik, lekin ozgina boylikni olib ketib qoldi u. Men bilmadim endi вообще kuchayib keladimi, boshqa keladimi, menga farqi yo'q. Mana men uni baribir boyaman, chunki men bu boylikni egasi bo'ldim. Mana qaranglar, avvalgi uyim portlab ketdi va mana uyim zo'rligini qaranglar. Eh, qani o'sha boyni o'ldirganlarim videoga olinganda hozir do'stlar. Shunday qilib men millioner bo'lib ketdim, ya'ni boyvachcha bo'lib ketdim вообще. Xo'sh, va вообще negativ bo'lib ketdi. Negativ do'stlar, lekin boy qaytishi mumkin. Chunki u menga qaytaman dedi. Ikkinchi qismida ko'rasizlar. Boy hammaga xayr, hammaga omad, sizlar bilan o'tirganing bo'ldi.